بسم الله الرحمن الرحيم. تقسيم الفعل إلى جامد ومتصرف. فعلين جامد ومتصرف كا بولنشا. ينقسم الفعل إلى جامد ومتصرف. فعل جامد ومتصرف كا بولنادا. فالجامد ما يلازم صورة واحدة. جامد ديانا بيتا صورتنا لازم تتادا. والمتصرف ما ليس كذلك، متصرف إسا أندي إمس. والأول إما أن يكون ملازما للمضي كعسى وليس، وللأمرية كهب وتعلم. برينجس يعني جامد يا مازين لازم تتدين بولادة، faqat moziysi bo'ladi, uni muzori bilan amri yo'q. Masalan, asa ehtimol deb tarjima qildik, shu yerda asa moziyda tuslanadi, lekin muzori amri yo'q. Laysa ham xuddi shunday. Laysa, laysa, laysu deb tuslanadi, lekin uni muzori bilan amri yo'q. Yoki amrni lozim tutuvchi bo'ladi, hab o'yla degani, ta'allam o'rgan degani. Lekin hab bu vahaba yahu yahibudan emas, ta'allam ta'allama yata'allamu fe'lidan emas deb ustozlarimiz tomonidan o'rgatilgan mana shu fe'llar. Va thani imma ay yakuna naqis at-tasarrufi. Ikkinchisi yana fe'llarni sarflanishi noqis bo'lgan fe'llar ham bor. وهو ما لم تأتي منه الأفعال الثلاثة أندن اجتفل حاصل بولميدة اجتفل ديگن ده ماضي مزاري أمر. مثلا بريحة يبرحو أمر يق، كاد يكادو أمر يق. من شون ده فعل بار. وإما تام التصرفي يعني صرف لانش طلق بولين فعل بار. وهو ما تأتي منه الأفعال الثلاثة أندن اجتفل حاصل بولاد علم يعلم إعلم أكرم يكرم أكرم كاب. ويؤخذ المضارع من الماضي بأن يزاد في أوله أحد أحروف المضارعة. مزاري فعلا ماضي دن آلناد مزارينين أولجا muzoriyat harflaridan birortasi ziyoda qilinishi bilan moziyni olasida muzoriyat fe'lini uni oldiga keltirib qo'yasiz. Mazmuman fir ruba'iyya ka yudahriju va yuhsinu. To'rtlik fe'llarda zammali qilib yudahriju yuhsinu qilib keltirasiz. Maftuhan fi g'ayrihi ruba'idan boshqalarida fathali qilib keltirasiz. Yaktubu, yantaliqu, yastag'firu kabi. Summa in kana al-madi sulasiyan yusakkanu awwaluhu wa yuharriku thanihi bi dhammatin aw fathatin aw kasratin ala hasabi ma yaqtazihi nassul lughati ka yansuru yaftahu wa yadribu. Agar mozi sulosiy bo'lsa, uning avvali sukunli qilinadi. Muzori yasayapmiz-da hozir, ha? Ikkinchi harfi zamma yoki fatha yoki kasra nas lug'ati taqozosiga ko'ra harakatlantiriladi. Nas lug'ati nima edi? Qur'on, hadis, arablarning she'ri, olimlarning so'zi. Yansuru, yaftahu, yadribu kabi. Wa in kana ghayra thulathiyin fa imma an yakuna mabdu'an bi ta'in zaidatin aw la. Agar sulosiydan boshqasi bo'lsa yo toyi zoida bilan boshlangan bo'ladi yoki bo'lmaydi. Fa fil halati al-ula يبقى على هيئته قبل زيادة حرف المضارعة كيتقابل ويتقدم
yatadahraju. Birinchi holat toizoida bilan boshlanishi edi. Muzoriyat harfi ziyoda qilinishidan oldingi holatida qoladi. Taqobala edi, yataqobalu, oldiga faqat muzoriyat qo'shib qo'ydik. Taqaddamu, taqaddama edi, yataqaddamu qilib qo'ydik. Tadahroja edi, yatadahroju bo'ldi. Buni sarf ilmida endi o'rganamiz. Bu keyingi bob fe'llari. Va fi halati saniyati yuksaru ma qabla akhirihi. Ikkinchi holat bu toy zoida bilan boshlanmagani yuksaru ma qabla akhirihi. Oxiridan oldingisi kasrali qilinadi. Muzori bo'lganda. Va in kana awwaluhu hamzatan zaidatan tuhzafu. Agar uning avvaliga zoida hamza bo'lsa, hazf qilinadi. Yudah, reju, yukrimu, yastag'firu kabi. Bu muzorini yasalishi edi. Va yu'khadul amru minal mudari'i. Amr fe'li muzoridan olinadi. Bi ay yuhzafa minhu harful mudari'ati. Undan muzoriyat harfi hazf qilinishi bilan va yuzada fi awwali baqi hamzatun va qolganining avvaliga hamza ziyoda qilinishi bilan in kana sakinan agar u ya'ni qolgani sukunli bo'lsa taqobal unsur akrim istag'fir kabi va minal أفعال الجامدة الملازمة للمضي نعمة وبئس فعل التعجب. ماضيني لازم تتدغن جامد فعلار سراسيجا كرادة نعمة وبئس فعلار. نعمة دغن قنداي هم يخش بئس قنداي هم يمان دغن. بلار تعجب فعلار سبلنادة. Bular haqida keyingi darsimizda tanishamiz.